Assalomu alaykum hammaga. Hop, mana bugungi darsimizda biz siz bilan hop, yasab chiqqan meyvalarimizni, ya'ni chiroyli qilib renderga chiqarishni, render qilishni ko'rib chiqamiz. Ya'ni hop, cycle samiz EV'de render qilishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun birinchi navbatda hop, to'g'rilaydigan joylarimiz bor. Mana bu taxtani ham biroz to'g'rilashimizga to'g'ri kelar ekan. Hop, mana bu texture koordinatasida obyekt emas, uni UV ga o'tkazamiz. Va hop, mana bularni box emas, flat ga o'tkazib chiqamiz har birini. Flat box emas, da flat. Hop, menimcha endi haqiqatda biroz taxtaga o'xshash holatga keldi. Endi mana bu joyda ambient occlusion yoqamiz, ya'ni soyalarni yoqamiz. Hop, 0.6 yaxshi. Hop, screen space reflection yoqamiz. Hop, mana bu joyda color managementda none emas, very high contrast qilsak biroz hop chiroyliroq chiqadi menimcha. Endigi qiladigan ishimiz, hop, mana filmikni standart qilib ko'ramiz. Yo'q, filmik yaxshiroq ekan. Hop, mana bu jondan o'zi yaxshi ekan. Hop, endigi qiladigan ishimiz kameralarni to'g'rilaymiz. Mana bu yorug'lik biroz oshib ketgan, o'shaning uchun 1 emas, o'shani 0.5, yo'q, 0.7 lar qilsak misol uchun yaxshi bo'lsa kerak. Hop, mana buni ham biroz yumshatishimizga to'g'ri keladi. Bularni men hop, ko'paytirib chiqqanman, ya'ni qanaqa qilib hop, bularni 136 mingta vertex bor, bularni hozir mana ko'rib turib shift D qilsam 136 mingta yana turibdi. Bular vertex ko'paytirmaydi. Buning uchun nima qilish kerak? Buning uchun mana bu asl mandarinni olamiz misol uchun. Bu mandarinni ushlaymizda. Hop, M tugmachasini bosamiz. New collection, ya'ni bu yerda mandarin mandarin 1 deb nomlaymiz va shift A tugmachasini bosamiz va men collection instance qilamiz. Mandarin 1. Hop, G ko'taramiz. Mana ko'rib turibmizki 136 ming hali ham turibdi. Buni misol uchun shift D, shift D, shift D. Nechta ko'paytirsak ham mana face vertexlar birortasi ham o'zgarmaydi. Ya'ni bu kompyuterimizni qotib qolmasligini oldini oladi. Ctrl Z, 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 Z. Ctrl Z qilib chiqamiz. Mana bu joylarni qo'yib qo'yamiz. Va keyingi qiladigan ishimiz hop, menimcha EV'da ham yomon ko'rinmas ekan. Hop, buni mana bu ko'rinishdami? Okay, mana bu, mana bunda ko'rinishdami? Render qilib ko'ramiz. Mana bu HDRI tekstura, ya'ni yorug'lik tushib turish uchun. Menimcha yomon emas. F12 tugmasini bosamiz va renderda natijasini ko'ramiz. Mana ko'rib turibmizki, EV'da ham yasagan mevalarimiz yomon chiqmadi. Hop, bugungi darsimiz mana shulardan iborat edi. Agarda Xudo xohlasa hali bu savatimizni yanada to'ldirib ketish niyatimiz bor. Hop, uzum, mandarin, uzum, qulupnay, gilos kabi mevalar bilan Xudo xohlasa hali yana
bu savatımızı doldurışka hareket kılarımız. Yoki de umuman başka savat kılarımız. Agar da mana bunaqa qilib render qilsak yoki tepadan render qilishimiz ham mumkin. Shift Ctrl Alt 0. Ctrl Alt 0 tugmachasini bossak, qayerda turgan bo'lsak, o'sha joyga olib render qilib beradi. Kamera o'sha joyga boradi. F12 tugmachasini bosamiz. Ko'rib turibmizki, renderimiz unchalik yomon chiqmadi. Image save desktop'ga savat ve saklanıp düğmesini basalımız. Öyle azizler, bugünkü dersimiz ham uzun hayasıga yetti. Xudo xohlasa kelasi kelgusi derslerimizde yana siz bilen başka meyvelerini yasaçını korup çıkamız. Yoki de başka modellerini yasaçını ham korup çıkamız. Sağ olun, salamat bo'ling. Kelgusi dersimizde görüşkünce, hayır.